Ha jiyan, tinchlikmi? Tog'a, uylab qo'ying. Bo'ldi, jicha sabr qilgin, o'zim uylab qo'yaman sani. Sabr qilolmayapman. Tez uylanmasam bo'lmaydimi? Kimga uylanasan? Вообще farqi yo'q. Любой ga. Ha, oldin ikki yosh bir birini ko'rsin, ma'qul keladimi, ha, keyin gaplashaveramiz. Ko'rishim shart emas. Uylanaveraman. O, ho'kiz, sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Kamol so'ydarimisan sen? Sanga farqi yo'q, sen qizga uylanaverasan. Qiz sanga uylanadimi? Shu savol bor. Sunnatingni bunday ko'rsat qizga. Mana, ko'rsin. Mana anaqa qara. Qiz menga kulib qaradi. Aniq yoqdi. Ha, yoshlar bir biriga kulib qaragan bo'lsa, demak ma'qul. O'g'lim Rossiyada pul jo'natsa, to'yni boshlayveraveramiz, xudo. O'g'lingizga ayting, tezda degan ilovadan kech paytga plastikingizga pul tashlab olsin. Ertaga to'y. Vaqtim yo'q. Mani. Sharmanda. Ha, bu jiyan tug'ilib turganda роддом da doya jicha shoshilib turgan ekan. O'shanga. Amaki, qornimni to'yg'izdiring, ehson qiling. Ey valla, hammang chiq. Oltita balam bor. Sen qorning to'yg'izaymi yo bular qornini to'yg'izaymi? Amaki, bularni hammasi yosh bola ekan-u, ovqat yesa ham munchadan yeydi. Xotin! Bunisiga nima deysan? Bo'ldi, men sizni to'g'ri tushundim. Mana shuni olib qo'ying, ro'zg'orga ishlatasiz. Kami bu ro'zg'orga?